Albatta, demak mana 20 dekabr kuni muhtaram prezidentimizni Oliy Majlisga va butun O'zbekiston xalqiga murojaatnomalarini eshitdik. Albatta, men bir shu O'zbekistonning oddiy bir fuqarosi sifatida, bir tibbiyot xodimi sifatida muhtaram prezidentimizni murojaatlarini eshitib, nihoyatda bir to'lqinlanib, hayajonlanib o'tirdim desam, bu mubolag'a emas, sababiki muhtaram prezidentimizni nazoratlaridan umuman birorta narsa chetda qolgani yo'q. Mana 2022 yilda respublikamizda amalga oshirilgan ishlar, mana ayniqsa mana men bir tibbiyot xodimi sifatida tibbiyot sohasida olib borilgan ijobiy ishlar to'g'risida aytaman. Hech qachon bu darajada men ko'p davlatlarda ham bo'lgan biz ko'rib kelganman. Lekin bu darajada davlat rahbarining tibbiyot sohasiga xalqimizni sog'lik salomatligi bu darajada e'tibor berganliklarini bir yerda ko'rganmasman. Shuning uchun mana Qo'qon misolida oladigan bo'lsak ham, Qo'qon shahrida faoliyat olib borayotgan davolash profilaktika muassasalarini hozirgi kunga kelib turib 90%dan ortig'i demak kapital rekonstruksiya qilib yangi qurildi va eng zamonaviy tibbiy jihozlar bilan jihozlandi va barcha tibbiyot xodimlariga yaratilayotgan ishlash uchun sharoitlar, yashash uchun sharoitlari, ularni demak ish haqlarini demak tinimsiz oshirilishi yaratilgan sharoitlarda albatta biz tibbiyot xodimlari bundan buyog'iga butun bilimimizni, butun ilmimizni, butun salohiyatimizni xalqimizni salomatligini saqlash yo'lida tinimsiz o'zimizni ustimizda malakamizni ham ilmimizni ham bilimimizni toifamizni oshirib harakat qilishimiz lozim. Mana muhtaram prezidentimiz aytganlaridek mana bir yilda o'rtacha O'zbekistonda aholisi 900 mingga oshyapti. Salgan 1 millionga. Albatta, bu muhtaram prezidentimiz mana respublikadagi tug'ruq komplekslarini o'rin joylarini 30-35% ga ko'paytirish to'g'risida ham buni ham aytib o'tdilar. Albatta, bizda ham Qo'qon shahrida yo'q deganda 1 yilda salgan 10 mingga yaqin aholi o'syapti. Bu bo'yicha mana takliflarni berilgan va hozirgi kunda mana Qo'qon shahridagi tug'ruq kompleksi ham qayta rekonstruksiya qilinib 15 milliard mablag' hisobiga tumanlararo perinatal markaz tashkil etildi va o'rin joylari 30-35% muhtaram prezidentimiz aytganlaridek ko'paytirildi va eng asosiysi bu joylar demak zamonaviy hozirgi kunda to'liq javob beradigan zamonaviy tibbiy jihozlar bilan jihozlandi va bundan tashqari demak xodimlarimizni chet ellarda nufuzli klinikalarda malaka oshirish bepul davlat tomonidan amalga oshirib kelinyapti. Bu endi mana muhtaram prezidentimizni murojaatlaridan kelib chiqib men yana qaytarib aytmoqchimanki, biz tibbiyot xodimlari kelgusida o'zimizga tegishli xulosa qilishimiz kerakda va ishlarimizda xalqimizni rozi qiladigan darajada mana muhtaram prezidentimiz aytganlaridek inson qadri uchun, inson qadrini ulug'lash uchun bor kuch va bilimimizni, imkoniyatimizni sarflashimiz kerak bo'ladi.